Toshkent viloyati bojxona boshqarmasi xodimlari tomonidan respublikamiz bojxona chegaralari orqali naqd xorijiy valyutalar, tilla va zargarlik buyumlarining noqonuniy olib o'tilishiga doir navbatdagi holatlar fosh qilindi. Amaldagi tartiblarga muvofiq respublikamizga 65 grammgacha og'irlikdagi tilla va zargarlik buyumlarini bojxona to'lovlarsiz olib kirishga ruxsat etiladi. Ammo g'ishko'klik chegara bojxona postida yurtimizga kirib kelgan mana bu ayollarni ushbu me'yor qoniqtirmadi. Ular zargarlik buyumlarini olib kirishda chirkanch usuldan foydalanishdi. Ya'ni bojxonachilarning ko'zini shamg'alat qilish maqsadida tilla taqinchoqlarni ichki kiyimlariga bekitib olib o'tishga urinishdi. Ayollardan biri 14,5 million so'mdan ortiq bo'lgan jami 167 gram og'irlikdagi, ikkinchisi esa 12,4 million so'mlik 149 gram og'irlikdagi zargarlik buyumlarini yashirincha olib o'tishni ko'zlashgan ekan. Shuningdek, mazkur post xodimlari naqd xorijiy valyutalarning noqonuniy olib chiqilishiga doir holatni fosh etishdi. Respublikamizdan chiqib ketayotgan qo'shni davlat fuqarosining bezovtalanishi bojxonachilarda shubha uyg'otdi. Shundan so'ng ushbu ayol ham xolislar ishtirokida shaxsiy ko'rikdan o'tkazilganda u ichki kiyimlariga yashirgan holda 5736 AQSh dollarini olib chiqmoqchi bo'lganligi aniqlandi. Toshkent viloyati bojxona boshqarmasining Oybek chegara bojxona postida ham piyoda ravishda chiqib ketayotgan yana bir qo'shni davlat fuqarosining qing'il qilmishi fosh etildi. Ushbu shaxs yo'lovchi bojxona deklaratsiyasida va bojxona xodimlarining og'zaki so'rovi paytida ma'lum qilingan 5000 AQSh dollaridan tashqari yana bojxona nazoratiga taqdim qilinmagan 5000 AQSh dollarini yashirincha olib chiqayotgan paytida to'xtatib qolindi. Hozirda ushbu holatlar yuzasidan bojxona tekshiruvlari davom ettirilmoqda.